Yok yok, bunusu da ham yok. Endi onam yanıma değmen. Allah'ım uzun yordan ber. Tinchlik mi ciyan? Tinchlik emas. Tinchlik emas ağa. Men adoya tamam buldum. Şaşma. Uzun nima buldu? Derdingni ayt, ko'raylik. Belki bir or yechimi bordi. Ağa, meni keksa onamdan başka yakınım yok. Kichik yerimdan azroq hosil olaman. Bug'doyni tegirmonda chiqarib, un qilib bozorda sotib ro'zg'or tebratardim. Juda yaxshi. Alloh barakasini bersin. Lekin seni bu holga tushirgan narsa nima? Sotilgan 2 qop unni pulini hamyonimga soldim. Hamyonni belbog'imga qistirdim. Xo'sh, qayerdir 3 tuyul ketdi. Uzoq qidirdim. Belbog'ni 4 marta yechib qaradim. Yo'q. Qayerga tushirganimni bila olmayapman. Xavotirlanma, noumidlik shaytonga xos. Yur yo'lga tushamiz. Bozor atrofidagi qancha masjid, madrasa, hujra, maqbara, chashma bo'lsa, atrofidagi topilma toshlarini qaraylik. Hamyon albatta topiladi. Birorta halol kishi uni topilma toshiga qo'yib ketgandir. Topilma toshi İslom madaniyatidagi go'zal odatlarning biri. Bir xalqni tasavvur qiling. Yo'lda topilgan qimmatli buyumlarni, pulni-yu ziynatlarni cho'ntakka solmay, egasi kelib olsin deb olib borib topilma toshiga qo'ysa. Mana-ku, ko'rguncha jiyan, bu yerda bir hamyon bor ekan. Hamyoning shu bo'lsa kerak. Ichi ham to'la. Yo'q, og'a, bu mening hamyonim emas. Buni yo'qotgan boshqa kishi bo'lsa kerak. Meni hamyonim baxmal emas. Bozdan edi. Hech ham siqilma jiyan. Sen qiyin holatda bo'la turib, bor butunni yo'qotib turib ham topilgan ich to'la hamyonni olib ketmayapsanmi? Sening halol puling albatta aylanib o'rgilib qo'lingga keladi. Alloh saqlasin og'a. Birovning haqqi qanday olib ketaman? Kim bilsin, uni yo'qotgan odam ham qiynalib izlab yurgandir. Ketdik, boshqa joylarni ham qaraylik. XV asrda Istanbulda paydo bo'lgani aytiladigan bu odat 20-asrga qadar davom etib kelgan. Topilma toshi aholi madaniyatining haromdan uzoq turishning birdamlikning eng ajoyib misolidir. Yo'qotganini topish uchun topilma toshlaridan izlagan kishilar u yerda qanchalik qimmatli narsa topsa ham, o'ziga tegishli bo'lmasa, unga qo'lini ham tekkizmasdi. Jiyan, bu atrofda bundan boshqa tosh qolmadi. Duo qilaylikki hamyoning shu yerda bo'lsin. Hammasi taqdir og'a. Topgan pulim xayrli bo'lsa, peshona terim halol bo'lsa, albatta qo'limga kelib tushadi. Voh, hamyonim mana. Allohga shukrlar bo'lsin. So'z bergandim. Hamyonni topsam, sadaqa toshiga ozroq pul tashlayman degandim. Ularni sadaqa toshiga qo'yib, onamning yoniga qaytay. Xavotir olgandir. Sizdan ham Alloh rozi bo'lsin, og'a. Meni yolg'iz qoldirmay yordam berdingiz. Hammamizdan rozi bo'lsin. Qani endi bora qol. Shunday go'zal axloq bilan ziynatlangan ajdodlarning avlodlari o'laroq bu odatlarni saqlab qolib, keyingi avlodlarga yetkazishimiz kerak.